Buxoro so'nggi amirlarning yozgi saroyi, Sitora-i Mohoza, oy monand yulduzlar maskani, 19-20 asrlar sharq nafis me'morchilik san'atidagi noyob tarixiy me'moriy obidalardan biri sanaladi. Mang'itlar sulolasining oxirgi vakili Amir Said Olimxon davrida qurilgan bu saroy 1911-18 yillarda qurib tugatilgan. Saroy qurilishidan oldin Amir barcha donishmandlarni saroyga yig'ib, mana shunday yozgi saroy uchun Buxoroning eng salqin, eng bahovi joyi tanlanishi haqida ular bilan fikr almashadi. Shunda donishmandlar 3 kun mobaynida o'ylab Buxoroning eng salqin, eng bahovi joyini tanlash uchun Buxoroning 4 tomonida, janub, shimol, g'arb, sharqida bir xil vaqtda so'yilgan qo'ylarni uning darvozalariga osib 3 kun mobaynida qo'riqlab borishini aytishadi. Mana shunga ko'ra Samarqand darvozasida, shimol tomonida, Samarqand yo'li yoqasida joylashgan mana shu hudud eng salqin joy deb tanlab olinadi. Chunki Samarqand darvozasida osilgan qo'y 3 kun mobaynida ham boshqa qo'ylarga nisbatan aynan yaxshi holatda saqlanganligi uchun Buxoro so'nggi hukmdori Mang'itlar sulolasining eng oxirgi vakili Amir Said Olimxonning yozgi saroyi uchun mana shu joy tanlab olinadi va u 10 gektarlik maydonni egallab, uning 4 gektari 4 ta binolar uchun 6 gektari bog'ni tashkil qiladi. Saroyga kirish uchun saroy qurilishidan oldin Amir barcha ustalarni Peterburg va Yaltaga tajriba almashish uchun o'qishga yubortiradi. Saroy qurilishiga rus arxitektorlari Margulis bilan Sakovchilar taklif qilinadi. Saroy loyihasini rus arxitektorlari chizib bergan bo'lsa-da, uning qurilishida barcha buxorolik mahalliy ustalar ishtirok etganligi uchun ham saroyga kirib kelar ekansiz, unda ikkita uslub juda ham ko'p uchraydi. Uni darvozaga kirish oldida darvozaxonani bezalish uslubidan ham ko'rish mumkin. Saroyga ikki tavaqqali mahobatli darvoza orqali kiriladi. Darvoza qayrag'ochdan milliy naqshlar bilan bezatilgan. G'ijduvonlik durezgar ustalar, qori chibin jo'ra harrotlar tomonidan bezatilgan bo'lib, ikki tavaqqali darvoza orqali darvozaxonaga kirilar ekan, darvozaxonaning ikki tomonida hujralar mavjud bo'lgan. Bu hujralar soqchilar sergak turadigan xonalar bo'lgan, a darvozaxonaning o'zi esa boloxonalik qilib qurilgan. Saroyga kirib kelayotgan chet davlatlardan kelgan elchilar, mehmonlar ko'rinishi bilan darvozaxonaning yuqori qismida boloxonadan karnay, surnay, nog'oralar chalib, tantanavor kutib olishga mo'ljallangan boloxona qismi. Darvozadan kirib kelar ekanmiz, hovli berun, tashqari hovliga kiramiz. Saroyda ikkita hovli, hovli berun, hovli durun mavjud bo'lib, tashqari hovli uning 3 tomoni yengil qilib ayvonchalar bilan o'ralgan bo'lib, uning har ikkita, uchtasi bir qilib birta hujra sanalgan. Bu hujralarda saroy hunarmandlari turib, o'z ishlarini davom etganlar. Bu yerda saroy hunarmandlaridan zargarlar, miskarlar, kandakor, zardo'z, kulol, naqqosh, kashtado'z, xattotlar o'tirib, amir buyurtmasini bajarib borganlar. Saroyga kelgan mehmonlar, elchilar darvoza orqali ichkariga kirib kelar ekanlar, mana shu ayvonchalarda o'z ishlari bilan mashg'ul bo'lgan hunarmandlar ishlarini tomosha qilganlar. Qaysiki buyum ma'qul ko'rilsa, ketish vaqtida amir tomonidan sovg'a tarqasida berib yuborilgan. Hovli berundan, ya'ni tashqari hovlining o'ng tomonida yana bir kichkina hovlicha mavjud bo'lib, bu hovlicha kichkina eshik orqali kirilgan, u amir oilasiga tegishli bo'lgan xazina hisoblangan. Mana shu yerda hunarmandchilik ishlari buyumlari saqlangan, saroyga tegishli bo'lgan barcha buyumlar mana shu xazinaxonada saqlab borilgan va darvozaning yuqori qismiga ham xazinaxona ichkarisida zinapoya orqali yuqori tomonga chiqilgan. Havli berundan hunarmandlar ishini tomosha qilgan mehmonlar, elchilar ichkari hovliga, asosiy binolarga o'tish uchun yo'lakdan foydalanilgan.
saroyning 10 gektarlik maydonining 4 gektarini asosiy binolar qabul qiladi. 6 gektarini esa bog' tashkil qilgan. Binolarning hammasi ichkari hovlida, hovli durumda qurilgan. Ichkari hovliga mana shu dolon, ya'ni G shaklida qurilgan. Uning yuqori qismi Samarqand bolorlaridan qilingan, Samarqand teragidan qilingan bolorlar, toldan yasalgan vassalar bilan yotqizilgan dolon orqali ichkari hovliga o'tilgan. Dolon ikkala hovlini, hovli berun, hovli durunni o'rtada birlashtirib turuvchi ichki yo'lak degan ma'noni bildiradi. Dolon orqali ichkari hovliga kirar ekanmiz, qabullarga mo'ljallangan saroyning eng asosiy binosi, qabulxona binosi 1911-15 yillarda qurilgan. Uning qurilishi P harfida, P shaklida. Ikki tomoni uylar, bir tomoni hashamatli ayvon bilan tutashgan. Ayvon yog'ochdan qurilgan. Buxorolik usta Karimjon Samadov tomonidan qurilgan ayvon bo'yi 30 metr, eni 5 metr, balandligi 8, 4,5 arka, 10 yog'och sutunda turibdi. Osti firuza rangda, usta geometrik girih naqshlari bilan, pasti majnun tollar bilan bezalgan salomxona ayvonidir. Salomxona deyilishiga sabab har ertalab hovlida davlat kishilari yig'ilib, amirning salomga chiqishini kutib turganlar, amirga salomga kelganlar. Amir o'z yotog'idan kiyinib tashqariga ko'rinish berar ekan, amir ko'rinishi bilan hovlidagi davlat kishilari amirga salom berib ta'zim bajo keltirganlar. Hovlida fontan ishlagan yoz oyida, doira shaklida qilingan fontan, o'rtasi nurato kulrang g'ozg'on marmardan yasalgan ikkita baliq shakli bo'lgan. Favvorani mana shu ikkita baliq shaklidagi nuratolik sangtarosh usta Abdurahim Turdiyev yasagan mana shu ikkita baliq shaklida og'zidan suv otilib turib favvora ishlagan. Favvorani ishlatish uchun esa Germaniyadan elektr divizhok keltirilgan. U kerosin yordamida ishlab ham favvorani ishlatgan, ham amirning butun yozgi saroyi elektr quvvatda yoritilgan. 5 kilovatlik elektr quvvati bilan yoritilgan. Qabulxona binosining chiqish eshigi oldida Köşk içinde bir juft nuratolik sangtarosh usta Abdurahim Turdiyev 1913 yılda yasagan şerlar haykallarını körüp turibmiz. Şerlar haykal nurato kulrang g'ozg'on marmardan yasalgan bo'lib, bu hayvonot olamining qiroli sanalgan şerlar eng kuchli hayvon sifatida tan olingan va mana shu saroyda faqat u ramziy ma'noda kuch, qudrat, adolat ma'nosida qo'yilgan. Saroy loyihasini rus muhandis me'mori Margulis va Sakovchilar chizganligi saroy qurilishida yaqqol seziladi. Bunda xonalarni bir xonadan ikkinchi xonaga o'tib borilishi, ya'ni anfilada uslubida, rus me'morchilikka xos uslubida qurilgan va xonalar uchun maxsus eshiklar Rossiyada yong'oq daraxtidan yasattirilgan. Eshiklar uchun esa uning kalitlari, zamoklari, qulflari Angliyada buyurtma qilingan. Va shunisi qiziqarliki, asosiy qabulxona binosi daxlisxonalar bilan qo'shib hisoblanganda 9 xonadan iborat va 9 xonadagi barcha eshiklarni bitta kalit orqali ochilgan. Har bir o'zbek me'morchiligida yotoqxonalar chiqish eshik oldida, katta xonalar oldida, katta mehmonxonalar oldida mana shunday daxlisxonalar qurilgan. Daxlisxonalardan nima maqsaddan foydalanilgan? Ichkari xonaga kirishdan oldin ustki kiyimlar, oyoq kiyimlari, bosh kiyimlar yechib qoldirilishi uchun bo'lgan. Amirning shaxsiy yotoqxonasi chiqish eshigi oldida qurilgan daxlisxonadan esa to'rt tomonda eshik o'rinlari bo'lib, har ertalab amir o'z yotog'idan kiyinib, mana bu eshik orqali salomxona ayvoniga chiqqan, salomga ko'rinish berish uchun. Bu eshik orqali esa o'zining shaxsiy yotoqxonasiga kirilgan va mana bu yerda yana bir eshik o'rni bo'lib, tashqarida aytib o'tdik. Hovli berundan o'ng tomonda joylashgan, kichkina ichki hovli bo'lib, xazinaxona joylashgan bo'lib, mana shu eshik orqali esa amir xazinaxonaga chiqiladigan yo'l bilgan va
oxirgi eshik o'rimiz mana to'g'rida saqlanib qolingan. Bu eshik o'rni to'g'ri yurilganda Amir Said Olimxonning otalari Amir Abdul Ahad Bahodirxon saroyiga chiqiladigan yo'l bo'lgan. Hozir bu xonada Amir Said Olimxonning tantanali marosimlarda kiyilgan Fransuz villuriga Buxoro zardo'zlari tomonidan zardo'zi guldo'zi usulda tikilgan tonlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tonning old qismi, past qismi, yeng qismlari gullar bilan bezalgani uchun zardo'zi guldo'zi uslubida bezatilgan va Amirga tegishli bo'lgan qovush mahsulari Amirning shimlari zardo'zlik ishlari bilan bezatilgan. Dahlizxonada turgan bir juft kumush qoplama bilan qoplangan oynalarimiz Italiya elchisi tomonidan saroyga keltirilgan, Amirga sovg'a qilib berilgan. Bu oynalar boshqa oynalardan nisbatan farqi shundaki, o'zining juda ham tiniq ko'rsatish xususiyati bilan ajralib turadi. Va dahlizxonada yana bir ajoyib sovg'a bor. Gilamlar orasida eng ajoyib Eron shahrining Sheroz shahrida tayyorlangan Firdavsiyning shohnoma asariga bitilgan shohnoma gilamidir. Mana gilamda ko'rib turibmiz Bahromning ov manzarasi, ya'ni ovdagi Bahromning turli tuman otda har xil o'tirgan holati, unda kamonbozligi, qilichbozligi va unda sher bilan jangi tasvirlangan. Va mana shu jangda sherni yengib Bahrom g'or degan taxallusini olgan nimasi mana shu shohnoma gilamida ko'rsatilgan. Dahlizxona orqali keyingi xonaga, Amirga tegishli bo'lgan shaxsiy yotoqxonaga kiramiz. 6.5 ga 6.5 qilib qurilgan bu xona bezaklardan xoli, oddiy qilib ishlangan. Uning asosiy bezak qismi mana bu pech hisoblanadi. Osti pishig'ish, yuqorisi ganchdan ishlangan pech yozgi saroy bo'lgani uchun yozda bu pechkalarga umuman hojat bo'lmagan. Aslida ular xonalar bezak sifatini o'tagan, lekin bular erta bahor, kech kuz, qish oylarida mana shu pechkalarning pastki qismidan ko'mir va saksovul yoqib xonalar qizdirib borilgan. Shunisi qiziqarliki, xonalarning barchasi qurilish uslubi qo'sh sinch qo'sh devor qilib qurilgan. Ya'ni pechkalar yoqilganda undagi issiqlik mana shu ikki devor oraliqdagi bo'shliqdan aylanib, uzoq muddatgacha ko'chadagi sovuq havoni ichkariga kirgizmagan, yoz oylarida esa issiq havoni ichkariga kirgizmagan va issiqlik mana shu devor orasida uzoq mobaynida saqlanib qolinganligi uchun qish oylarida xonalar juda ham issiq bo'lgan. Mana bu yerda Amirning qabullardan charchagan vaqti chiqib o'zining shaxsiy yotoqxonasida hordiq chiqargan, uning mana bu yerda to'sinlar, yog'och to'sinlari saqlanib qolingan. Uning orqasida duxobalarda zardo'zi guldo'zi usulda bezatilgan dar pardalar yopib qo'yilgan. Amir o'zining shaxsiy yotoqxonasida hordiq chiqarar ekan, Amirga Amir buyurtmasiga ko'ra Rossiyadan keltirilgan bir juft kravatlarni ko'rib turishimiz mumkin. Kravatlarning bir juft bo'lishiga sabab mana biz ko'rib turgan birinchi kravatimiz bu doimiy kravat hisoblangan, har doim mana shu xonada bo'lgan, uning ikkinchisi esa yig'ma kravat hisoblangan. Qishki saroyi arkami, Shirbudun saroylargami, yo Karmana saroylariga ham borgan vaqtda bu kravat o'zi bilan birga yig'ib olib ketilgan. Amir sayrda yurgan vaqtda, sayrga chiqqan vaqtda mana bunday soyabonlardan foydalangan. Rossiyada ishlangan zardo'zlik ishlari bilan bezatilgan bu soyabon Rossiya zardo'zlari tomonidan sovg'a qilingan. Amirga va devordagi namoyonlarni ko'rib turibmiz. Bular zardo'zlik ishlari bilan bezatilgan namoyonlar, joynamoz, zimpishlar. Bular barchasi mana shu saroy o'zida, tashqari hovlida, hunarmandlar hovlisida mohir zardo'zlar tomonidan tikilgan Amirga sovg'alar bo'lgan. Ularda mana joynamozni ko'rib turmiz va kichkina shahzodalar uchun ot ustiga to'shalgan zin po'shlardan iborat. Va yana bir sovg'a Erondan sovg'a qilingan Amir uchun maxsus ipakda to'qilgan Amir joynamozidir. Amir Said Olimxon 5 vaqt namozni mana shu Erondan sovg'a qilingan ipak joynamozda o'qigan. Saroyga keltirilgan har bitta mebellar
Bular Rossiya va Fransiyadan keltirilgan. Amirning qabulxonalarida, taxt zallarida, shaxsiy yotoqxonalarda qo'yib ishlatilgan bunday mebellarimiz 96-yilda Toshkentda restavratsiya qilingan va uning matolari to'liq o'zgartirilgan. Qolgan qismlari esa o'zining asl holicha saqlanib qolingan. Rasmiy qabullarga mo'ljallangan saroyning xonalari ichida eng asosiy xona o'zining hashamdorligi bilan ajralib turadi, amirning taxt zalidir. Oq uy degan nom bilan mashhur. Uning bo'yi 17, eni 7, balandligi 8 metr balandlikka ega bo'lib, saroy ustasi, ustalar orasida Buxorolik ganj o'ymakor usta Usta Shirin Murodov o'zining 25 ta shogirdi bilan 2 yil mobaynida bezagan. Mana shu saroydagi taxt zalni bezash ishi Usta Shiringa yuklatilganda Usta Shirin 2 oycha o'ylaydi. Yoz oqshomlarining birida to'lin oy yuziga qarab qurilajak, bezalajak zalni jamolini oy yuzida ko'radi va u mana shu ganj o'ymakorlik san'atida 5 ta uslubdan mohirona foydalanadi. Ular zaminkor pardoz, lo'la pardoz, choka pardoz, pax pardoz, tabaqa pardoz uslublaridan mohirona foydalanib turib, yana bitta o'zgacha uslubni yaratadi. Usta buni oyna pardoz deb nomlaydi. Barcha bezaklar, naqshlarni, gul eskizlarini Usta Shirinni o'zi chizib, uning pastki qismlarini uning 25 ta shogirdi bezagan bo'lsa-da, xonaning eng murakkab bezaklarini, eng chiroyli, eng nafis bezaklarini Usta Shirinni o'zi yaratadi. Oyna pardoz uslubi, ya'ni barcha naqshlar, bezaklar, gullar oynani ustida ganchdan o'yib ishlanadi. Tokchalar ichidagi naqshlarni shogirdlar bezagani uchun har bitta tokcha ichidagi naqshlar ikkinchi tokchada qayta takrorlanmaganini ko'rib turibmiz. Chunki bir shogird ishini ikkinchi shogird qayta takrorlamagan va mana shunday gul eskizlarni Usta Shirinni o'zi yaratib joylashtiradiki, xonadagi oyna bo'laklari 100 mingtaga bo'linib ketadi va mana shuni bo'linganligi haqida mana shu tokchalar yuqorida kitoblarda arab yozuvi, forsiy tilda saroy shoiri Ambari tomonidan yozib qolingan baytlarda ham keltirib o'tiladi. Ya'ni oq uydagi xonalar 100 mingta oyna bo'laklari ustida Usta Shirinni ijodi bilan bezaldi va yaratildi degan yozuvlar saqlanib qolingan. Xona uchun maxsus o'lchamda gilamlar to'qilgan. Turkman qolim boflari tomonidan to'qilgan bu gilamlarimiz qizil oyoq va sixlor gilamlaridir. 14 ga 7 o'lchamga ega bo'lgan xonaning asosiy gilami 350 kiloni tashkil qilgan yangi to'qilgan vaqtda va sixlor gilami ustida esa 2.5 oy arkasimon shaklda ko'shk usta taxt, taxta amir o'tirgan. Kelgan mehmon ilchilar esa keyingi xonadan amir qabuliga kirganlar. Xonaning ikki tomonida Fransiya va Rossiyadan keltirilgan mebellar, tokchalarni esa buyuk ipak yo'li orqali Yaponiya va Xitoydan keltirilgan chinni idishlar bezab turgan. Saroyning barcha xonalarida qo'yilgan qandillar amir buyurtmasiga ko'ra Polshada buyurtma qilingan. Uning lampochkalari Avstriyadan keltirilgan. Uni elektr bilan yoqish uchun dvijok Germaniyadan keltirilgan va xonalar ichidagi eng og'ir qandil mana shu oq uyda bo'lib, bronzadan ishlangan. Bu qandil o'lchami 500 kilo, ya'ni yarim tonna og'irlikka ega kelgan. Rasmiy qabullarga, amirning taxt zaliga kirishdan oldin amirning ruxsatini soatlab mobaynida kutib turadigan kutish xonasidir. 1913-yilda bezatilgan bu xona xonai intizor deb nomlangan.
Xonani buxorolik naqosh ustalar Usta Hasanjon Umar va Nabijon Hafizovlar bezagan va xona to'liq tabiiy ranglar asosida bezatilgan. Mana shu xonani bezagan ustalar ranglarni ham o'zi tabiatdan, tabiiy ranglardan olib foydalanib bezaganlar. Xonani ko'rib turibmiz. Past, baland, katta, kichik tokchalar ichida guldonlarda turli tuman hajmdagi guldastalar bilan bezalgan va ularning tarkibi o'rganilganda ular tabiiy mevalar, o'simliklar rangidan olinib, unga tuyaning suti, tuxumning sarig'i, oltin kukunni aralashtirib, bodom pista yog'ini qo'shib, ustidan o'rik va shaftol shirasidan lak sifatida foydalanganligi aniqlangan. Mana shu xonada o'tirib, qaysi rang, qaysi mevadan, qaysi o'simlikdan olinganligini o'ylab, xonada vaqt o'tganini sezmay qolganlar. Keyingi xonaga o'tish uchun o'yinlarga mo'ljallangan har xil turli tuman rasmiy qabullardan bo'sh qolgan vaqtlarda har xil ko'ngil ochar o'yinlar o'ynaladigan xonaga o'tishdan oldin ikki xona o'rtasida umuman devoriy bezaklari yo'q daxlis xona bor. Ya'ni daxlis xonada yong'oq daraxtdan ishlangan eshik o'rni bo'lib, mana soatlab mobaynida o'z navbatini kutgan mehmonlar, elchilar uchun mana shu eshik ortida ikkita xona zamonaviy ko'rinishida vannaxona va hojatxona bo'lgan. Undagi vannaxona va hojatxonadagi chinni vanna, chinni unitazlar o'sha vaqtda Yaponiyadan keltirilgan. Qo'lda maxsus suv ishlab chiqaradigan nasos esa Rossiyadan keltirilgan. Hozirgi kunda daxlis xonaning devorlarida amir otlari ustiga mo'ljallangan saroy zardo'zlari tomonidan tikilgan zardo'zi, guldo'zi, zamindo'zi usulda tikilgan dovurlarni ko'rib turibmiz. Amir otlari ustiga to'shalgan va amirning shaxsiy otlarini bezagan ot egar jabduqlari, kumushdan yasalgan saroy zargarlari tomonidan usti tilla suvi bilan xallangan, ya'ni amir otlarini bezagan va Italiya elchisining sovg'asi Venetsiya oynasi va amirning vanna xonasini qizdirgan Rossiyadan keltirilgan sopol pech. Ko'mir va saksovul yoqib, vanna xona qizdirib borilgan. Daxlis xonadan keyingi xonaga, xonai boziga kirar ekanmiz. Xonai bozini saroy ustasi Karimjon Samadov bezagan. Oyna ustida yog'och o'ymakori usulida bezalgan bu xona to'liq shatranj doskasiga o'xshagan bezaklar bilan bezatilgan. Ya'ni xonaning yuqori shift bezaklari, eshik yuqori qismidagi bezaklari, har xil rangli toshlar, shishalar yordamida bezatilgan bo'lib, ular Fransiyadan keltirilgan, oyna va yog'ochlari esa Rossiyadan keltirilgan. Tafakkurlar maskani deb nom olgan. Ya'ni rasmiy qabullardan bo'sh qolgan vaqtlarda xonada turli tuman ko'ngil ochar o'yinlar o'yishtirilgan. Ularga shatranj o'yini, shashka o'yini, narda, dominata o'yinlari mo'ljallangan. Shaxmat qutisini ko'rib turibmiz. Buxorolik hunarmandlar tomonidan qo'lda yasalgan, yog'ochdan ishlangan bo'lib, yog'och o'ymakori usulida milliy naqshlar bilan bezatilgan. Uning usti oq sadab, qora marmar va tevaragida firuza toshlar bilan bezatilgan. Firuza qadimda firuza toshlar inson ko'zini ravshan qilishda, uning ko'z nurini yanada ravshanlashtirishda ishlatilgan firuza toshlar orqali mana shu shaxmat qutisi yordamida har xil o'yinlar o'ynaganda, yanada ko'proq o'yinlar uyushtirilganda ham inson ko'z nuri uzoq vaqtgacha yaxshi saqlanib qolingan. Mana bu shaxmat qutisini qopqog'i ochilgan naqoshlik san'ati bilan bezatilgan shatranj qutisi ichida 5 ta shkatulka o'rinlari bor. Shkatulkalar ichida, qutichalar ichida uning fil suyagidan ishlangan o'yin donalari saqlab borilgan. Ular ochilgan kerak vaqtda, o'yin vaqtida uning o'yin donalari olib, o'yinlar olib borilgan. Hozirda esa xonada saroy hunarmandlari, saroy zargarlari tomonidan yasalgan sof kumush, tilla suvi bilan xallangan buyumlarni ko'rib turibmiz. Rossiyadan keltirilgan sovg'alarni va Germaniyaning Becker zavodida tayyorlangan qora granitdan ishlangan amirga sovg'a tariqasida keltirilgan soatni ko'rib turibmiz. Beshik qubbalari o'zbek xonadonlarida
Özbek xonadonlarda mana bunday beshiklar bo'lib, Amir oilasiga tegishli bo'lgan beshiklarning tebratkichlari sanaladi bular. Xonayi bozidan keyingi xonaga kirar ekanmiz. Xona saroydagi barcha xonalar 6-7-8 metr balandlikka ega. Faqat yagona mana shu xona bo'yi 11, eni 7 balandligi 10 metr balandlikka ega. Uning yuqori qismi arkasimon qilib yog'ochdan yopilgan bo'lib, yuqori cherta qismlarda Fransiyadan keltirilgan rangli shishalardan vitrajlar qilib bezatilgan va kunning har qismida quyoshning ko'tarilishi va botishiga qarab har soatda xonada mana shu rangli shishalar orqali quyosh nuri har soatda har xil ko'rinishda tushadi va xona devorlaridagi rangli toshlar oynalarga urilganda bu yerda kamalak ranglar o'yini hosil bo'ladi. Xonamiz ziyofatlarga mo'ljallangan ziyofat xona yoki ikkinchi nomi yog'ochga bitilgan qo'shiq deb nomlanadi. Ya'ni xonada oynalar rangli toshlardan ko'proq yog'och bilan bezatilgan bo'lsa-da, xonada yog'ochning ko'pligi xona bezakka bezak, ko'rkiga ko'rk bag'ishlagan. Saroyga kelgan chet davlatlardan kelgan sharq yoki mehmonlarning g'arb davlatdan kelishidan qat'i nazar xonada ziyofat tashkil qilingan. Yana bir muhim ahamiyatli tomoni xonaning faqat yagona bitta xonaning poli parket pol qilib ishlangan. Rossiyada ishlangan bu pol 7 ta daraxt aralashmasidan tayyorlangan bo'lib, uning ziyofatlar xonasida qilinganining sababi ziyofatlar xonasining o'rtasida ziyofatlar stoli tevaragida yumshoq kursilar qo'yilgan. Taomlar, ichimliklar, mevalar ikki g'ildiraklik aravacha yordamida tashib xizmat ko'rsatilgan. Ziyofatlar vaqtida esa xonayi bozida musiqachilar mayin ohangda musiqa chalib, xonada raqqosalar raqsga tushgan. Ular oyoq tovushi chiroyli chiqishi uchun ham xona poli parket poldan foydalangan. Xonaning ikki tomonida galland pechlari bezaydi. Har ikki xonani o'rtasida bir qilib bezagan bu pechlar xona rangiga moslab kafellari tanlangan. Xonaning yana bir ajoyib xususiyatlik tomoni borki, xonani yog'ochga bitilgan qo'shiq deb nomladik va xonaning asosiy nimalari mana xona 18 yarim yog'och ustunda turibdi. Stullarda esa pastdan yuqoriga qarata har bitta stunda 5 tadan kvadrat shakldagi kesilgan joylari bor. Bu kvadratchalar olinadi. Uning orqasida burama katta-katta bolqlar joylashgan. Bolqlar yechilgan vaqtda ustalar tomonidan mana shu stunlar orasidagi yaxli devoriy bezak o'z-o'zidan oldinga qarab yechilgan. Ular olib, uning o'rnida Amirning xohishiga qarab vaqti-vaqti bilan boshqa devoriy bezaklar bilan almashtirib borilgan. Bu yilning fasllarida, xona fasllarda o'zgartirilgan. Biz ko'rib turgan yagona ko'rinish bu yilning kuz faslida saqlangan ko'rinishidir. Qolgan devoriy bezaklari bizgacha yetib kelmagan. Mana shu saroyga kelgan chet davlatdan kelgan mehmonlar, elchilar o'zlarini 15 kun, 10 kun yoki 1 oy mobaynida kelgan vaqtda mana shu mehmonlar uchun yilning 4 fasl devorlari mana shu xonada ko'rsatilgan. Xona o'rtasida o'sha davrda xonani burchagida ishlatilgan ziyofatlarda ishlatilgan Rossiyadan sovg'a qilingan saroyning ilk muzxonasi turibdi. Venetsiya oynasidan ishlangan bu buyum muz yordamida ishlatilgan. Uning ustida muz bo'laklari qo'yilgan, to'rt tomonida mis naychalari bor. Orqa qismining pastki tomonida uning jo'mragi saqlanib qolingan. Ustida muz bo'laklari erib, sovuq suv mis naychalar orqali pastga oqib, pastda chuqur idishda yig'ilgan. Ortiqcha suv jo'mrak orqali chiqarib yuborilavergan. Ichimliklar, mevalar, taomlarni muzday holatga keltirilgan. Saroyga chet eldan kelgan mehmonlar, elchilar o'zlarining sovg'a salomlari bilan kelganlar. Ularning eng katta aksariyat qismi Rossiyadan sovg'a qilingan. Ular bronzadan ishlangan mana bunday haykallardan iborat bo'lib, Pyotr haykali, qiz va chiroq, shamdonlar, shamdon ko'targan askar,
buloq bo'yidagi qiz va kumushdan ishlangan yermak haykallardir. Ular xonalarda qo'yib bezatilgan, ular uchun maxsus yog'ochdan ishlangan tagliklar ham Rossiyadan sovg'a qilingan. Kandakorlik buyumlar, saroy hunarmandchilik buyumlarini ko'rib turibmiz. Saroy mebellari, soat esa Germaniyadan keltirilgan. Xona devorida rus suratkashi Vinogradov tomonidan tushirilgan foto suratlarni ko'rib turibmiz. 1905-1915 yillarda tushirilgan bu suratlarda o'ng tomonda Buxoro so'nggi hukmdori Mag'lar sulolasining oxirgi vakili Amir Said Olimxon fotosurati, chap tomonda esa otalari Amir Said Abdul Ahad Bahodirxon fotosuratlaridir. Saroy xonalari ichida o'zining oddiy bezaklari bilan ajralib turadi Mirza xona. Saroy mirza va kotiblariga mo'ljallangan. Xona yog'och taxtachalardan geometrik grix naqshlari bilan bezatilgan. Xonada bezaklarni ishlatilmaganligi sababi xonada o'tirib saroy voqealar sharhini yozib, saroy yumushlari bilan shug'ullangan mirza va kotiblar xayoli ortiqcha bezaklar bilan chalg'imaslik uchun ham xona mana shunday juda ham oddiy, ixcham qilib bezatilgan. Mirza xonada mirza va kotiblar ishlatgan yog'och seyfni ko'rib turibmiz. Yog'och seyf, musiqalik seyf ham deb nomlangan. Qimmatbaho buyumlar, muhrlar, tila tangalarga mo'ljallangan yog'och seyfning kichkina tortmachalari ochilgan vaqtda past tovushda, katta eshigi ochilganda baland tovushda o'zidan musiqa chalgan. Va yana bir buyumimiz yog'ochdan ishlangan yog'och kitob javonidir. Kitob va hujjatlarga mo'ljallangan bu javonning yuqori ko'zgu qismida saroy shoiri Ambari tomonidan she'riy bitik yozib qoldirilgan. Arab yozuvi, fors tilida yozilgan she'riy bitikda Amir Hazrati oliylarining oyog'i ostidagi hoq deyilgan barcha shohiga to ko'ziga surilgan surma kabi buyukdir deb yozib qoldirilgan. Xonada oynamiz qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan, Yaponiyadan keltirilgan oynamiz bor. Uning yuqori qismida Sava qushi tasvirlangan. Sava yaponiyaliklar uchun baxt, donishmandlik timsoli bo'lgan va bu oynalarimiz Amir ayollarning yotoqxonalari, Amir haramida bo'lgan. Bu oynalardan ayollar foydalangan va saroyda eng mashhur oynalarimizdan biri hisoblangan Rossiyadan keltirilgan 40 qiz yoki oynayi muyassar baxt oynasi deb nom olgan yana bir oynamiz bor. Odam aksini 40 ta ko'rsatish xususiyatiga ega bo'lgan bu oyna haqida xalq orasida turli tomon rivoyatlar yurgan. Ya'ni oynaga kirgan ayol oynaga kirishdan oldin o'nga, to'g'riga, chapga qarab oyna ichida qilgan eng xolis tilagi 40 kunda amalga oshadi deb rivoyatlarda keltirilgan. Qabulxona binosining eng oxirgi xonasi choyxona. Xona uch tomon devorlari o'rni ikki tavaqalik derazalar bilan o'ralib, uning bir tomoni yog'och o'ymakori usulida tokcha bandi bilan bezalgan. Har ertalab mehmonlarni choyga taklif qilar ekarlar, mehmonlarning qaysi davlatdan kelishidan qat'iy nazar xona to'liq sharqona bezatilgan. Ya'ni xona poliga patti gilam, gilam tevaragida ko'rpachalar, bolishlar qo'yilgan, xon taxtalar qo'yilib, dasturxonlar tuzalgan. Uning uch tomon derazalari bog' havosiga ochib qo'yilib, xonada sharqona, o'zbekona choyxo'rlik qilingan. Xonada hozir biz ko'rib turibmiz, bu yerda chinni buyumlar. Xonaning ikkinchi nomi o'ziga xos xonai chinni, Xitoy uyi ham deb yuritiladi. Amir Said Olimxon hayot davomida ikkita buyumni sevib, uni hayot davomida kolleksiya qilib borgan. Ular Buyuk Ipak yo'li orqali Yaponiya va Xitoydan keltirilgan, turli tuman savdo yo'li orqali keltirilgan eng noyob buyumlar sanalgan. Chinni buyumlar kolleksiyasi bo'lsa, ikkinchi buyum bu gullar kolleksiyasi bo'lgan va mana shu xonada ikkita buyumni ko'rsatish imkoni
ga ega bo'lganlar. Xonada choyxo'rlik qilgan mehmonlar, elchilar saroy xonasining derazalari bog' havosiga ochib qo'yilganda, mana shu xonada o'tirgan mehmonlar, elchilar saroy bog'idagi turli tuman 60 xildan ortiq gul turlarini ko'rish imkoniga ham ega bo'lganlar va saroy hovlisida yurgan Hindistondan keltirilgan tovuslar, kiyiklar, ohular, qushlarni ham ko'rib, choyxo'rlik qilgan mehmonlarning bahri dili ochilgan. Mana bunday idishlarning noyobligi bular bebaho buyum sanalgan. Bulardan faqatgina xonalarni bezash, burchaklarda qo'yib, tokchalarda qo'yib bezatilgan. Va o'sha vaqtda mana shunday kichik guldonlarning bahosi 200 ta, kattalarniki esa katta guldonlar 250, 300 ta qo'yning narxida teng bahoda baholangan. Yaponiya va Xitoy chinni buyumlari, ularni bir-biridan farqlanishi. Yapon chinni buyumlarida Yapon samuraylari, yelpig'ish tutgan, ko'targan Yapon ayollari, Yaponiyaning eng mashhur sakura daraxtlari tushirilgan bo'lsa, Xitoy chinni idishlarida esa turli tuman natyurmortlar tushirilgan, naqshlar keltirilgan. Mana bunday oshlaganlari esa naqshlarga qarab kishilar soni belgilangan. 3 ta naqshi bo'lsa 3 kishi uchun, 4 ta naqshi bo'lsa 4 kishi uchun mo'ljallangan. Oshlaganlarning eng asosiy qismlari 4 kishiga mo'ljallangan. Buyuk ipak yo'li orqali Yaponiya va Xitoydan keltirilgan eng noyob chinni idishlardan Amir xazinasida minglab bo'lgan bunday buyumlar va keyinchalik amirlik tugatilgandan so'ng ba'zilari sindirilgan, ba'zilari olib ketilgan, tashilgan, auksionga qo'yib sotilgan buyumlar orasida hozirgi kunda 500 dona buyum Buxoro davlat muzey qo'rxonasida saqlanib qolinadi. Uning eng katta qismi Sitorai Mahosa muzeyida 198 ta buyum saqlanib ekspozitsiyaga qo'yilgan. Qolgan qismlari esa muzey fondida va muzey filiallarida joylashgan. Saroyning asosiy binosi, qabulxona binosi 1924-yilda mashhur olimlarimiz Musojon Saidjonov va Fayzulla Xo'jayev tashabbusi bilan birinchi marotaba Buxoro so'nggi hukmdorlarning turmush tarzi degan muzey qilib ochiladi va faqat mana shu 8 ta xonada Buxoro so'nggi hukmdorga tegishli bo'lgan buyumlardan muzey tashkil qilinib ko'rsatiladi. Keyinchalik bir oz muddatda bu bo'sh qoldirilib 1938-yilda Xalq ijodiyoti muzeyi, 1947-yilda yana davom ettirib 1975-yilda Buxoroning Xalq amaliy bezak san'ati muzeyi deb nom oladi va hozirgi kunda qabulxona binosining xonalarida xalq amaliy bezak san'atining noyob namunalari va ularning eng katta qismlari mang'itlar sulolasining so'nggi vakillaridan Amir xazinalardan saqlanib qolingan noyob eksponatlari joy olgan. Saroy bog' ichida qurilgan saroyning ikkinchi binosi 1915-16 yillarda qurilgan loyihasiga ko'ra mehmonxona binosi loyihasiga ko'ra haqiqiy yevropacha qurilgan. Rus amaldor, rus zodagonlarining uylariga o'xshab, yuqorisi gumbazsimon, tom qismi gumbazsimon yopilgan, derazalar arkasimon, tashqi tomondan burchaksimon. Ya'ni bino tevaragida aylanib burchaklar sonini sanasangiz u 8 burchakka ega. Nima bino ichida xonalar soni 8 ta, gumbaz ostida 8 burchaklik mehmonxonaga ega. Xonai xasht yoki vasmigranik bino deyiladi. Amir saroyiga kelgan chet davlatlardan kelgan mehmonlar, elchilar uchun mehmonxona, yotoqxona vazifasini o'tagan bu bino hozirgi kunda 1986-yildan boshlab buxoroliklarning milliy kiyimlari ekspozitsiyasi qilib ishlatilib kelinmoqda. Mehmonxona binosi
1915-16 yıllarda Usta Abdurahim Hayotov boshlig'idagi ustalar tomonidan qurilgan. Bino ichida 8 xonani tashkil qiladi. 3 ta bu tomondan, 3 ta keyingi tomona, o'rtadagi 2 ta bezaklik devorlari zardo'zi kundali uslubida bezalgan, ganchdan bezak berilgan. Usta esa 4 kilo 250 gram Buxoroning sof tilla suvi bilan hallangan tilla qori qilib ishlangan xonalar bilan qo'shib hisoblaganda 8 ta xonani tashkil qilgan. Xonai xasht binosidir. Hozirgi kunda 1986 yildan boshlab hozirgi kungacha binoda buxoroliklarning milliy kiyimlari ekspozitsiyasi qilib ishlatilib kelinmoqda va xonalarda o'sha davrda kiyilgan kiyimlardan namunalar keltirilgan. Buxoroda kiyimlar turlar va tabaqalarga bo'lib kiyilgan. Tabaqalar deganda Buxoroda 2 ta tabaqa yashagan. U oddiy aholi kishilari va boy xonadon kishilari. Ular kiyimlarning sifati va kiyimlarning soniga qarab farqlangan. Ya'ni boy xonadon ayollari ham ipak matoli kiyimlar, ham qimmatbaho matoli kiyimlar kiygan. Bo'lsalar ham kiyimlar soni 7 qavatgacha kiyim kiyganlar. Oddiy aholi kiyimlari esa paxtalik matolardan tikilgan kiyimlar va ularning kiyimlar soni 3 tagacha iborat bo'lgan. Buxoroda 9 yoshdan boshlab qiz bolalar 7 yoshdan boshlab o'g'il bolalar bosh kiyim kiya boshlagan. Bu yerda hozir biz ko'rib turgan kiyimlarimiz qiz bolalarga tegishli bo'lgan asosiy do'ppilar, yosh kelinchaklar peshona bandlari va qiz bola turmushga chiqar ekan birinchi farzandni, ilk farzandni ko'rgandan boshlab u mana bunday maxsus bosh kiyim kiya boshlagan. Bu bosh kiyimning nomi kulta pöshak deb nomlanib, u peshona qosh ustidan kiyilib, orqa qismi orqa tomondan tushirilib, uning mana shu orqa qismida 4tadan 5 tagacha tasmachalar iborat. Tasmachalardan iborat sochlar, ayollar sochlari o'ralgan jamalaklar bilan o'ralib, mana shu maxsus tasmachalar ichidagi xaltachada saqlanib borilgan. Bunday bosh kiyimni kiyishdan maqsad endi ayollik, onalik baxtiga erishgan bu ayol uning zimmasiga yanada mas'uliyatli ishlar yuklandi. Ya'ni u bola parvarishida, uy ro'zg'or yumushlarida sochlari xalaqit qilmasligi uchun ham mana shunday maxsus bosh kiyimlar kiya boshlagan. Mana bunday kiyimlarimiz esa ularning matolari Fransiyadan keltirilgan villurlarga Buxoroni o'zida Buxoro zardo'z ustalari tomonidan zardo'zi, guldo'zi ishlari bilan bezatilgan. Oldlari esa zardo'zlik ishlari bilan bezatilgan peshkurtalar bilan bezatilgan. Mana bu yerda esa bel bog'lar, ro'mollarimiz va ayollar bosh kiyimlari. Buxorodagi yahudiy qizlarning bosh kiyimlari, pastdagi esa o'zbek qizlarning bosh kiyimlari bo'lsa, ayollar qomatini yanada chiroyli saqlash uchun 3 kilodan 6 kilogacha ayollar sochlarini 40 ta qilib o'ragan jamalak va tuflarni ko'rishimiz mumkin. Sochlarni bezagan zardo'zlik ishlari bilan qilingan tuflar va kumushdan yasalgan jamalaklar. Peshona bandlarimiz. O'g'illar bosh kiyimlari. Mana bunday do'ppilar yigitlarga tegishli bo'lgan o'g'il bolalar kiygan bosh kiyimlar bo'lsa, mana bu bosh kiyimlar mana 4 tomondan tikish o'rinlari yuqorisi cho'qqismon qilib qilingan, bularning nomi quloq deb nomlanadi. Uy ichida do'ppi va quloqlar kiyilsa-da, tashqariga chiqqan vaqtda do'ppi tevaragida salla o'ray boshlangan. Bolaning yoshi uning mansabiga qarab salla uzunligi o'lchangan. 11 metrdan 24 metrgacha bo'lgan sallalarni Buxoroda uning mansabiga qarab belgilangan 24 metrlik sallalarni amirlar shohlar o'ragan. U 3 xil vazifani bajargan. Issiqda soyabon, o'tirganda dasturxon joynamoz, safarga chiqqan vaqtda noxos vafot etsa, o'z sallasi o'ziga kafallik vazifasini bajargan. O'sha vaqtda hajga borib kelgan hojining libosini ko'rishimiz mumkin. Oq atrasdan tikilgan va ipak iplar bilan kashtal chilik uslubida tikilgan, Surxondaryoda, Shahrisabzda tikilgan, Iroqi chokida tikilgan do'ppilarni ko'rib turibmiz.
Saroyning oxirgi binosi 1917-18 yillarda usta Shirin Murodov rahbarligida qurilgan yotoqxona binosidir. Bino qurilish uslubi Mavritaniya uslubiga xos, ispan me'morchiligi uslubida qurilgan bo'lib, binoga asosiy eshik orqali kiriladi. Bino ichida uzun yo'lak va 12 xona joylashtirilgan. 2tadan 4ta yozgi, qishki ayvonlarga ega. Dahliz xona, yotoqxonalar, xonai kalon, ovqatlanish xonasi, oynavonli gulxona, ayollarga tegishli bo'lgan hammomxona, hojatxona va alohida masjid xonalaridan iborat bo'lgan. Bino oldida 2 qavatli qilib köşk qurilgan. Orqa tomoni 6 burchakli minoracha bilan yakunlangan. Köşkning 1-chi qavati ba'zan yoz oqshomlarida amir kelib hordiq chiqarsa, 6 burchakli minoracha ichida aylana zinalar orqali chiqib, har ertalab tongda azon aytilgan. Azon chaqirilgan vaqtda saroy masjidda barcha namoz o'qish uchun yig'ilgan. Binoning oldida binoning qo'shaloq aksi hovuzga tushib turgan. O'rta Osiyodagi eng katta hovuz, bo'yi 53, eni 46, chuqurligi 3 metr, nurati kulrang g'ozg'on marmardan ishlangan hovuz bor. Hovuzda binoning aksi 2 qavatli bino 4 qavatli bo'lib ko'rinadi. Yotoqxona binosi 12 xonadan tashkil topgan. Uning pastki qavati amirning 4 ta nikohli ayollarga mo'ljallangan bo'lib, ular Mohlar oyim, Muharram oyim, Xursand oyim va Oftob oyim degan ayollar bo'lgan. Pastki qavat mana shu 1-chi qavatning 4 ta ayollari uchun 4 ta alohida yotoqxonalar, ular uchun ovqatlanish bo'lgan xonai kalon, oshxona, gulxona, hammomxona, hojatxona va masjid xonalari bo'lgan. Binoning 2-chi qavati esa amirning onalari Eshon oyim uchun mo'ljallangan bo'lgan. Hozirgi kunda mana biz ayollarning yotoqxonasida turibmiz. Mana ikkala xona ayollarning yoshiga qarab joylashtirilgan. Yoshi katta ayollari 1-chi xonada, undan keyingisi esa keyingi xonada bo'lgan. Hozir mana ichkarida amir ayollari yashagan xonalar ko'rsatilgan bo'lsa-da, bu yerda amir ayollariga tegishli bo'lgan buyumlar yo'q. Ichkaridagi ko'rinish 19-chi asr oxiri 20-chi asr boshlarida buxoroliklarda oddiy bir aholining yashash tarzi, ya'ni yosh bir oilaning yashash tarzi ko'rsatilgan. Yosh kelin-kuyovlarning to'y liboslari, cholg'a asboblari, beshiklari, istish vositasi, sandali, sandiq, sandiq ustida nondon, nondon ustida ko'rpa to'shaklar qo'yilgan. O'sha xonaning bezash uslubi ko'rsatilgan. Sandali tevaragida o'tirib, har bir uyga kelgan mehmonlar, hatto xonadon sohibi ham cholg'a asbobidan foydalanib chalishni bilmasa-da, mehmon chalishni bilsa, mana shu sandali tevaragida o'tirib bir kuy xirgoyi qilganlar. Yotoqxona binosining asosiy xonasi xonai kalon, xonalar ichida eng katta o'lchamga ega. Amir ayollari mana shu xonada bo'sh qolgan vaqtlarda o'tirib, ovqatlanish vaqtida, qolgan vaqtlarda ham mana shu yerda o'tirib suhbatlar qurib o'tiradigan xona bo'lgan. Xonaning ikki tomonida eshik o'rinlari bo'lib, 2ta yozgi ayvonlarga ega. Eshiklar ochib qo'yilganda yozgi ayvon, orqada hovuz, hovuzda suvning salqin shabadasi kirib tursa, bu tomonda yozgi ayvon va orqada katta bog' bo'lgan. Bog'da turli tuman gullarning yoqimli hidi xonaga kirib turgan. Binomiz 1991 yilgacha buyrak xastaliklari sanatoriyasi qilib ishlatilgan. 1991 yilda muzey qo'rxonasiga qaytarilgan bu binoda 100dan ortiq katta kichik kashtachilik buyumlari ekspozitsiyaga qo'yilib, badiiy kashtachilik ekspozitsiyasi tashkil qilindi va mahalliy xalq, sayyohlar tomonidan yaxshi qabul qilinganligi uchun doimiy ekspozitsiya qilib faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Kashtachilik deganda kashida matoning yuzasiga gul chizmoq degan ma'noni bildiradi. Kashtachilik buyumlariga nimalar kirgan? Bular so'zanalar, nim so'zani, takyapush, ro'mollar, ro'molchalar, tanpokkon, oyna xalta, shona xalta, choyxona, mayda, katta, kichik buyumlar barchasi kashtachilik buyumlariga kirgan. So'zani har bitta xonadonni bezagan. So'zani fors tilidan olingan igna, igna bilan tikish degan ma'noni bildirgan. Va yana 2-chi nomi so'zanni dardli, mungli degan ma'noni bildirgan. Har bitta xalq hunarmandchilik turlarini
Har bitta hunar turini o'rganish uchun uzoq vaqt shogirdlik mashaqqati, ya'ni ustoz bilan o'tirib shogirdlik mashaqqatini o'tashi kerak bo'lsa, hunarlar ichida faqatgina kashtachilik hunarida ustoz talab qilinmagan. Har bitta xonadonda qiz bola dunyoga kelar ekan, mana shu xonadonda bir dona ayol topilsa-da, o'sha kashtachilik hunarini bilgan va mana shu xonadonda tug'ilgan qiz bolaga 5 yoshdan boshlab qo'liga igna bigiz berib, kashta tikishga o'rgatilib borilgan. Qiz bola katta bo'lar ekan, bo'yaga yetar ekan, o'z sepini o'zi tayyorlashi kerak bo'lgan. O'z sep tayyorlashda o'ziga kerakli bo'lgan kichik katta buyumlardan barchasini tikib tayyorlagan. Qizga sovchilar kelgan vaqti qizni o'zini ko'rsatmay, uni qilgan ishlari, tikkan buyumlari sovchilar oldiga qo'yilgan va keyin buyumlarga qarab qizning xarakteri baholangan. Kashtachilik buyumlarida ranglarni bir-biriga mos qilib, uni tanlanishi, uni tikilish uslubiga qarab u qizning ichki dunyosi, uning ichki xarakteri baholangan va qizga yuqori baho berilgan. Kelinlikka tanlangan. Kichkina-kichkina buyumlardan oyna xalta, shona xalta, choy xaltalar tikilgan va har bitta xonadonda kelin bo'lib borgan qiz bola mana shu xona devorlarida osib qo'yilgan. Chunki har bitta ayol ishlatgan oynasiga ikkinchi ayol qarash mumkin bo'lmagan. Chunki ular shunday irmlar qilganlar, o'sha qaragan ayol husni oynada qoladi va keyingi ayol ishlatsa uni o'sha oynada birinchi ayolning husni ikkinchi ayolga qaytarib beriladi degan irmlar bo'lgan. O'sha uchun maxsus oyna xaltalarda oynalar, choy xaltalarda choy, shona xaltalarda ularning taroqlari saqlab borilgan. Hozirgi kunda binoda Buxoro, Shofirkon, Samarqand, Shahrisabz, Toshkent, Jizzax kashtalari ekspozitsiyaga qo'yilgan. Ular o'zlarining tikilish uslubi, ranglari bilan bir-biridan farq qiladi. Kashtalarda ipak iplarining olinishi, pilladan ipak ipning olinishi va uni tabiiy ranglarga bo'yalish jarayonlari keyingi xonamizda ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni ipak ipning olinib 9 xildan 14 xilgacha bo'lgan ranglarga bo'yab, ranglar hosil bo'linish jarayoni, ularni tabiiy ranglarda, ya'ni anorlarga, usmalarga, piyoz po'stlog'iga, daraxt po'stloqlariga, hazor sifanga, isiriqqa, ya'ni qalampirga bo'yalish jarayonlari va mana bu yerda mana shunday ranglarning hosil bo'lib tikilish uslubi va unda ishlatiladigan matolar. Matolar ham 3 xil matoga bo'lingan. Paxtalik matolar, yarim ipak, yarim paxta, adras matolar va to'liq 100% ipak matolarga bo'lingan. Kashtachilik buyumlarini to'liq kashta holatigacha kelish jarayonida u etaplardan o'tgan. Ya'ni ana matolarni to'qib chiqaradigan qo'lda ishlab dastgohlar bo'lgan. Ensiz matolarni taxta-taxta shakliga keltirilib, 5ta, 6ta, 7ta taxtalarni birlashtirib, uni so'zani kashta holatigacha kelganlar. Uni tikib, keyin uni chizmakash qo'liga berganlar. Chizmakashlar uning nusxalarini chizib, kashtalarni nusxalarini chizib bergandan so'ng u tikuvchi qo'liga kelib tushgan. Tikuvchi mana shunday holatda bo'lgan so'zanini taxtalardan ajratib, 9 xildan 14 xilgacha bo'lgan ipak iplardan kashta tikishni boshlagan. Chizmakash to'g'ridan to'g'ri chizib ketmagan. Uning har bitta elementi ma'no bergan. Katta-katta doira gullari unda yer, quyosh, oy ma'nosini bildirsa, anor ko'p farzandlik, bodom uzoq umrlik, qalampir shu oilaga keladigan yomon ko'zlardan saqlash ma'nosida, ilon donishmandlik, gullar go'zallik ramzi bo'lsa, qushlar mehr muhabbat ramzini bildirgan. Thank you.
Yotoqxona binosi saroyning oxirgi qismida qurilgan va biz saroyning oxirgi qismiga keldik. Biz kirib kelgan asosiy kirish darvozasi, asosiy joy kirish o'rni bo'lsa, oxirgi qismida uning chiqish darvozasi o'rni saqlanib qolinadi. Darvozalar aytib o'tganimizdek, darvozaxona, bolaxonalik qilib ishlangan. Asosiy darvozadan ko'ringan mehmonlarni tantanavor kutib olingan bo'lsa, chiqish darvozasining yuqori qismida amir o'tirgan va unda katta yalanglik maydon bo'lib, an'anaviy uloq o'yinlari, ot ko'pkari o'yinlari uyushtirilgan vaqtda amir yuqoridan turib tomosha qilgan va g'olibga sovrinni amirni o'zi tantanavor sovg'a qilib bergan. Saroy maydoni paxsa devor bilan o'ralgan. Hozirgi kunda paxsa devor saqlanib qolinmagan, uning to'liq 10 gektarlik qismi balandligi 6 metr, eniga 3 metr bo'lgan paxsa devor bilan o'ralgan.